Salom. Kelinglar, kim chaqiruvdi sizlarni? Xo'jayiningizni chaqirib yuboring. Ha, siz Mondakani o'rtoqlarisizlar, kelinglar, keling. 7ga kelishinglar kerak, soat 6:59 bo'ldi-yu. Qarang, mehmonlaringiz keldi. И assalomu alaykum, yaxshi keldinglarmi? Kelinglar, tuzukmisizlar? Kelinglar. Choy qo'yib yuboring. Manga aytyapsanmi? Olinglar. Rahmat. Siz qaysingiz? San yemaganingni men yeyman. Yo'q, birinchi siz tanlang, keyin man. San tanlagin. Yo'q, siz tanlang. Keyin ikkalasini ham bo'lib yeymiz. Timu, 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 Timu. O, menga ham ber. Hamma narsani o'pirib yuborasan. Ey. Oling, siz to'ying. Men anaqa yeganimni gapirib yuborasiz, ketdi, yeganimdan beri o'sib o'sib ketdim. Ma jonim, choy ich. Yo'q, man choy ichgim kelmayapti, choy issiq. Nima ichasan? Menga yaxshi suv bering. Hozir. O'lay o'zimdan. Uncha yaxshisiz. Salfetka bor. O'zingiz uzatsangiz bo'ladi, oldigingizda turibdi. San что-то gap qaytarishni o'rganyapsanmi? Sepib yuboring mashina. Yer bo'lmay, qaro yer bo'ling. Sharmanda qilingiz bilan oldida. San hozir to'xtab tur, onamga telefon qilay.